Bu Ozodlik radiosi. Assalomu alaykum. Bugungi dasturimizda O'zbekiston Bosh prokuraturasi Said Abdulaziz Yusupov tanasida qiynoq alomatlari aniqlanmadi deb bayonot berdi. Farg'onaning Marg'ilon shahrida mahalliy aholi tirizi bozor deb nomlaydigan oziq-ovqat bozori bir tunda yonib ketdi. O'zbekiston hukumatining 7-iyun kungi qarori bilan Yoshlar ittifoqi markaziy kengashi huzurida yoshlarga ijtimoiy psixologik yordam ko'rsatish respublika markazi ochildi. Qozog'istonda qariyb 30 yilda ilk bor Nursulton Nazarboyevning nomzodi qo'yilmagan prezident saylovi bo'lib o'tmoqda. Rossiyadagi Meduza nashri jurnalisti Ivan Galunov uy qamog'iga hukm qilindi. Shuningdek, mintaqa va xalqaro hayot yangiliklari ozodlik to'lqinlarida. Ozodlikda xabarlar. 9-iyun kungi xabarlar bilan mikrofon oldida Barno Anvar. Farg'onaning Marg'ilon shahrida mahalliy aholi tirizi bozor deb nomlaydigan oziq-ovqat bozori bir tunda yonib ketdi. Telegram tarmog'idagi Farg'onaliklar kanalida berilgan xabarlarga ko'ra, bozor tungi soat 2 dan tongi soat 6 ga qadar yongan. O'zbekiston Bosh prokuraturasining ozodlikka ma'lum qilishicha, bozor pavilyonining tom qismidagi elektr simida qisqa tutashuv bo'lib, kuchli chaqnash yuz bergan va natijada yong'in kelib chiqqan. Yong'in soat 5:40 larda bartaraf etilgan, halok bo'lganlar va tan jarohati olganlar yo'q. Hozirda sabablar hamda tadbirkorlarga yetkazilgan zarar miqdori aniqlanmoqda, deyiladi prokuratura taqdim qilgan rasmiy xabarda. Yong'inda bozorning 1575 kvadrat metr qismidagi tom, ichki qism hamda unda saqlanayotgan oziq-ovqat va nooziq-ovqat mahsulotlari yonib ketgani aytilmoqda. O'zbekiston hukumatining 7-iyun kungi qarori bilan Yoshlar ittifoqi markaziy kengashi huzurida yoshlarga ijtimoiy psixologik yordam ko'rsatish respublika markazi ochildi. Huquqiy axborot Telegram kanalining xabar qilishicha, markazning asosiy vazifasi ta'limning barcha bosqichlarida psixologik xizmat ko'rsatuvchi tuzilmalar uchun muloqot maydoni vazifasini o'tashdan iborat bo'ladi. Qaror bilan shuningdek O'zbekiston Respublikasida psixologik xizmat ko'rsatishni yanada takomillashtirish bo'yicha chora-tadbirlar rejasi tasdiqlandi hamda tegishli tashkilot va idoralarga 2019-2020 o'quv yilidan boshlab psixologiya ta'lim yo'nalishi bo'yicha talabalarni davlat granti asosida maqsadli qabul qilish, magistratura bosqichida psixologiya bo'yicha mutaxassisliklar kvotalarini keskin oshirish choralarini ko'rish kabi vazifalar yuklatildi. Endi esa ba'zi muhim xalqaro xabarlar. Qozog'istonda qariyb 30 yilda ilk bor Nursulton Nazarboyevning nomzodi qo'yilmagan prezident saylovi bo'lib o'tmoqda. Markaziy saylov komissiyasi bergan ma'lumotga ko'ra, 9-iyun kechki soat 16 ga qadar saylovchilarning qariyb 66% ovoz berib bo'lgan. Nazarboyev yilning mart oyida iste'fo bergach, uning o'rniga prezident vazifasini bajarishga kirishgan Qosim-Jo'mart To'qayev muddatidan avval saylov e'lon qilgan. 7 nomzod prezidentlik uchun kurashmoqda, bulardan biri To'qayev nomzodidir. Uni Nursulton Nazarboyev rahbar bo'lgan partiya ilgari surgan. Almaty va Nursulton shaharlarida saylovni boykot qilish chaqirig'i bilan yuzlab odam ko'chaga chiqdi. O'nlab namoyishchi, shu jumladan Ozodlik va boshqa xorij jurnalistlari, huquq faollari qisqa muddatga hibsga olindi. Norozilar ushbu saylovda Nursulton Nazarboyev ilgari surgan nomzod To'qayevning g'alaba qozonishini bashorat qilarkan, buni haqqoniy va shaffof bo'lmagan saylov deb tanqid qilmoqdilar. Qozog'istondagi prezident sayloviga oid boshqa tafsilotlar ham ozodlik.org saytida, shuningdek ozodlikning ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarida. Rossiyadagi Meduza nashri jurnalisti Ivan Galunov uy qamog'iga hukm qilindi. Latviyada joylashgan nashrning surishtiruv jurnalisti bo'lgan Galunov 6-iyun kuni Moskvada narkotiklar savdosida gumon qilinib hibsga olingan edi. Jurnalist noqonuniy dorilarni keng ko'lamda sotishda aybdor deb topilsa, 10 yildan 20 yilgacha qamalishi mumkin. Galunovning advokati jurnalistning cho'ntagi va u yashagan kvartiraga qasddan narkotik moddalar tashlab qo'yildi deb da'vo qilmoqda. Galunovning hamkasblari jurnalist hibsga olinishini uning professional faoliyati bilan bog'lamoqda va keyingi paytlarda unga turli tahdidlar ko'payganini aytmoqda. Galunov 7-avgustga belgilangan sudgacha uy qamoqda ushlab turiladi. Germaniya kansleri Angela Merkelning Xristian Demokratlar partiyasi o'z a'zolaridan birining Rossiyaga qarshi sanksiyalarni yumshatish taklifini rad etdi. Partiya yetakchisi Annegret Kramp-Karren Bauer Rossiyaning Qrim va Ukrainadagi faoliyati o'zgarmas ekan, iqtisodiy hamkorlik sohasida hech qanday o'zgarish bo'lmasligini ta'kidlamoqda. Partiyaning Saksoniya shtatidan a'zo bo'lgan Michael Kretschmer 7-iyun kuni Sankt-Peterburgda iqtisodiy forum davomida Rossiya prezidenti Vladimir Putin bilan uchrashgani, buning ortidan Rossiya bilan munosabatlarni yaxshilash uchun sanksiyalarni tugatish kerakligini aytgan. Rossiya 2014 yilda Ukrainaning Qrim mintaqasini anneksiya qilib, mamlakat sharqida Rossiya parast ayirmachilarini qo'llay boshlagandan keyin Yevropa ittifoqi hamda AQSh Moskvaga qarshi qator sanksiyalarni joriy qilgan. Xabarlar bilan tanishdingiz, boshqa yangiliklar ozodlik.org saytida.
Ozod video. Bizning video lavhalarimizni Ozodlik veb-sayfasida hamda YouTube, Odnoklassniki, Facebook va Instagram ijtimoiy tarmoqlarida tomosha qiling. Ozodlik radiosi rasmiy bayonot. O'zbekiston Bosh prokuraturasi shu kunda Davlat xavfsizlik xizmati hibsxonasida saqlanayotgan Said Abdulaziz Yusupov qiynoqqa tutilganiga oid da'volarni rad etdi. Tafsilotlar bilan Barno Anvar. O'zbekiston mustaqil bosma, ommaviy axborot vositalari va axborot agentliklarini qo'llab-quvvatlash hamda rivojlantirish jamoat fondi direktori Said Abdulaziz Yusupov shu yil 10-may kuni firibgarlikda ayblanib qo'lga olingan edi. Prokuratura rasmiy bayonotida aytilishicha, 8-iyun kuni prokuratura tomonidan tayinlangan himoyachi Shoymardonov va tergov ustidan nazorat olib boruvchi prokuror Rahmatullayev boshchiligidagi mutaxassis shifokorlar Yusupovni tibbiy ko'rikdan o'tkazgan hamda uning tanasida biron bir tan jarohati yoki qiynoq alomatlari aniqlanmadi degan xulosaga kelgan. Shuningdek, Yusupovning himoyachisi Shoymardonovga bergan yozma tushuntirishida o'ziga nisbatan tergov jarayonida hech qanday jismoniy yoki ruhiy tazyiqlar o'tkazilmagani, hozirda kasalligi bo'yicha tegishli dori vositalari va tibbiy muolajalarni o'z vaqtida olayotganini bildirgani aytildi. Prokuratura rasmiy bayonotida keltirilishicha, tibbiy tekshiruv 7-iyun kuni Yusupovning onasi tergov jarayonida o'g'li jismoniy qiynoqqa solinayotganini aytib, bosh prokuratura rahbariyatiga murojaat qilgani uchun o'tkazilgan. Said Abdulaziz Yusupov shu yilning 10-mayda Jinoyat kodeksining 168-moddasi 4-qismida nazarda tutilgan jinoyat, katta miqdorda firibgarlik sodir etganlikda gumon qilinib ushlangan va Davlat xavfsizlik xizmati tergov hibsxonasiga joylashtirilgan edi. O'shanda prokuratura buning Yusupov tomonidan sodir etilgan retsidiv jinoyat ekani, Yusupov avval ham Jinoyat kodeksining ushbu moddasi bo'yicha javobgarlikka tortilganini bildirgan edi. Respublika sud tibbiy ekspertiza markazi qon tomir kasalligi bo'lgan Yusupovning salomatligi qamoqda saqlanishga to'sqinlik qilmasligini aytib, uning yaqinlarining e'tirozini rad qilgan edi. Mahbusning yaqinlari Said Abdulaziz Turkiyada Mirziyoyev haqida Yangi O'zbekiston rivojlanish strategiyasi va liberallashuv nomli rus tilidagi kitobni chop etishga tayyorlanayotgan paytda hibsga olinganini aytadi. 12-may kuni Facebook'da Said Abdulazizning ukasi ekani aytilayotgan Muhammad Yusupov sahifasida akasining prezidentga murojaat qilgan videosi paydo bo'ldi va qizg'in muhokamalarni keltirib chiqardi. Videoda 1982-yilda tug'ilgan Yusupov o'ziga nisbatan ochilgan jinoiy ish uning jurnalistik faoliyati bilan bog'liq bo'lganini iddao qilgan, o'zini prezident Shavkat Mirziyoyev olib borayotgan siyosatning ashaddiy himoyachisi ekanini bildirgan. Said Abdulaziz Yusupov 2017-yilning dekabridan buyon O'zbekiston mustaqil bosma, ommaviy axborot vositalari va axborot agentliklarini qo'llab-quvvatlash va rivojlantirish jamoat jamg'armasi direktori lavozimini egallab kelayotgan edi. Bunga qadar Yusupov Madaniyat va Ma'rifat telekanalida oq va qora ko'rsatuv olib borgan. Yusupovning hibsga olinishi va bu boradagi boshqa tafsilotlar bilan ozodlik.org saytida tanishishingiz mumkin. Ozodlik radiosi xalqaro hayot. Qozog'istonda qariyb 30 yilda ilk bor Nursulton Nazarboyevning nomzodi qo'yilmagan prezident saylovi bo'lib o'tmoqda. Saylovga oid tafsilotlar bilan Barno Anvar. Qozog'iston sobiq prezidenti Nursulton Nazarboyev shu yilning may oyida iste'fo bergach, uning o'rniga prezident vazifasini bajarishga kirishgan Qosim-Jo'mart To'qayev muddatidan avval saylov e'lon qilgandi. 9-iyun kuniga belgilangan saylovda 7 nomzod prezidentlik uchun kurashmoqda. Bulardan biri Qosim-Jo'mart To'qayevdir. Uning nomzodini Nazarboyev rahbari bo'lgan partiya ilgari surgan. Markaziy saylov komissiyasi bergan ma'lumotga ko'ra, 9-iyun kechki soat 16 ga qadar saylovchilarning qariyb 66% ovoz berib bo'lgan. Ovoz berish uchastkalari ertalabki soat 7 da ochildi. Shuningdek, mamlakat tashqarisida 65 ta ovoz berish uchastkasi ochildi. TASS Rossiya axborot agentligining xabar qilishicha, Nursulton shahrida ovoz bergan Qosim-Jo'mart To'qayev fuqarolarni ijtimoiy va iqtisodiy muammolar tashvishga solib turganini e'tirof etgan. Aynan shu bois ham saylov mamlakatni kelgusida kim boshqarishi, mamlakatimiz kelajagini belgilash uchun juda yaxshi imkoniyatdir degan To'qayev. Hozircha mamlakatdagi asosiy yirik shaharlar bo'lgan Almaty va Nursultonda saylovni boykot qilish chaqirig'i bilan yuzlab odam ko'chaga chiqdi. Har ikki shaharda o'nlab namoyishchi, shu jumladan Ozodlik va boshqa xorij jurnalistlari, huquq faollari hibsga olindi. Ushbu shaharlarda norozilar saylovlarni haqqoniy o'tkazish talabi bilan qo'llarida Olqa Qozog'iston, Ozodlik kabi shiorlarni ko'tarib chiqishdi. Qozog'iston prezidenti lavozimiga da'vogarlik qilayotgan 7 nomzoddan biri amaldagi prezident Nuratan partiyasidan Qosim-Jo'mart To'qayev, Buyuk Dasht Burgutlari Respublika jamoat birlashmasidan Sadibek Tugel, Kasaba uyushmalari federatsiyasidan Amangeldi Tasbihov, Aqjo'l partiyasidan Daniya Espayeva, Avul partiyasidan Tuleutay Rahimbekov, Qozog'iston kommunistik xalq partiyasidan Jambil Ahmedbekov, Millat taqdiri birlashgan Milliy vatan parvar harakatidan Amirjon Kusanovlardir.
Qozog'iston prezidenti saylovini kuzatish uchun o'nlab xalqaro tashkilotlardan 1000 dan ziyod xalqaro kuzatuvchi borgan. O'zA axborot agentligining xabar qilishicha, O'zbekiston davlat va jamoat tashkilotlari hamda ommaviy axborot vositalari vakillari ham saylov jarayonlarini kuzatmoqda. 1991-yildan beri mamlakatda o'tkazilgan prezidentlik saylovlarining birortasi xalqaro tashkilotlar tomonidan tom ma'noda erkin va haqqoniy deb tan olinmagan. Nursulton Nazarboyev iste'fo bergandan buyon mamlakatda siyosiy islohot va odil saylov so'rovi bilan qator yirik namoyishlar bo'lib o'tdi. Namoyishlarni uyushtirgan ko'plab faollar qo'lga olindi, jarimaga tortildi yoki qamaldi. Garchi iste'fo bergan bo'lsa-da, Nazarboyevning hanuz hokimiyatning muhim bo'g'inlar nazoratini qo'lda ushlab turgani aytilmoqda. Asosan gaz va neftdan kelgan boylikka tayangan Nazarboyev hokimiyati yillar davomida fuqarolarning asosiy haqlari bo'lmuş so'z erkinligi, e'tiqod erkinligi va siyosiy qarashlarni keskin cheklagan uchun tanqid qilib kelingan. Qozog'istondagi prezidentlik saylovi bilan bog'liq boshqa tafsilotlar ozodlik.org saytida yoki ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda. Dasturlarimizni ozodlik.org sayti, ozodlikning YouTube'dagi sahifasi, Android va Apple telefonlari uchun ishlangan ilovalarimizda onlayn tinglashingiz mumkin. O'zbekiston va dunyo yangiliklarini ozodlikda kuzating. Ozodlik radiosi. Taniqli shaxslar. Mirziyoyevning o'g'li va kuyovlari Dubay amirining o'g'illari to'yiga bordi. Tafsilotlar bilan Barno Anvar. O'zbekiston prezidentining 10 yashar o'g'li Alisher Mirziyoyev, prezidentning kuyovlari Oybek Tursunov va Otabek Umarovlar, shuningdek nabirasi Miromon, Birlashgan Arab Amirliklari vitse-prezidenti, bosh vaziri, Dubay amiri Shayx Muhammad bin Rashid al-Maxtum o'g'illarining 6-iyun kungi to'yida qatnashdi. Prezident oilasining to'yiga borgani ularning Shayx Maxtum bilan tushgan surati Otabek Umarovning Instagram sahifasiga qo'yilgan. Dan so'ng ma'lum bo'ldi. Suratda Dubay amirining prezident Mirziyoyev o'g'lini quchoqlab turgani va Mirziyoyev kuyovlarining to'yi bo'layotgan Dubaylik kuyovlari bilan bir safda turganini ko'rish mumkin. Prezidentning katta kuyovi Oybek Tursunov prezident administratsiyasi rahbarining birinchi o'rinbosari, kichik kuyovi Otabek Umarov esa prezident xavfsizlik xizmati rahbarining birinchi o'rinbosari lavozimiga tayinlangan. Hozircha prezidentning o'g'li va kuyovlarining Dubay amirlik oilasi to'yida O'zbekiston hukumatini ta'sil qilgani yoki shaxsiy taklifga ko'ra borganiga ma'lumot yo'q. Prezident matbuot xizmati birinchi oila erkaklarining Dubay birinchi oilasi o'g'illarining to'yiga borganiga oid xabar bermadi. Dubay amiri Eid al-Fitr Ramazon hayiti nishonlangan 6-iyun kuni bir varakayiga 3ta o'g'lini uylantirdi. Unda asosan arab dunyosidan kelgan xorijiy mehmonlar ishtirok etdi. Asosiy to'y tantanasi Jahon savdo markazida o'tkazildi va matbuot xabarlariga ko'ra bu to'y Dubay amiri boylik va imkoniga qiyoslanganda nisbatan kamtar bo'lgan. Joriy yil mart oyi oxirida Shavkat Mirziyoyev Birlashgan Arab Amirliklariga qilgan tashrifi doirasida 26 mart kuni Dubay amiri Shayx Muhammad bin Rashid al-Maxtum bilan uchrashgan edi. O'zbekiston rasmiy matbuoti Birlashgan Arab Amirliklari safarining sir mahsul bo'lgani va umumiy qiymati 10 milliard dollardan ziyod investitsiya kelishuvlari imzolangan haqida yozdi. Hozirga qadar bu milliardlardan qanchasi O'zbekistonga olib kirilgan haqida biror ma'lumot yo'q. O'zbekistondagi hukmron elita Karimov davridan beri Dubay shayxi va amirlari bilan yaqin aloqaga ega. Ozodlik ixtiyoridagi Dubay ko'chmas mulk reyestridan olingan hujjatlarga ko'ra, eski yangi hukumat rahbarlarining aksariyati Dubayda qimmatbaho ko'chmas mulk, ro'yxatga olingan kompaniyalar va Dubay banklarida o'z hisoblariga ega. Islom Karimov davrida og'ir iqtisodiy jinoyatlarda ayblangan yirik o'zbekistonlik tadbirkorlar ham Dubaydan boshpana topgani ma'lum. O'zbekiston Bosh prokuraturasi Said Abdulaziz Yusupov tanasida qiynoq alomatlari aniqlanmadi deb bayonot berdi. Farg'onaning Marg'ilon shahrida mahalliy aholi TRZ bozor deb nomlaydigan oziq-ovqat bozori bir tunda yonib ketdi. O'zbekiston hukumatining 7-iyun kungi qarori bilan Yoshlar ittifoqi markaziy kengashi huzurida yoshlarga ijtimoiy psixologik yordam ko'rsatish respublika markazi ochildi. Qozog'istonda qariyb 30 yilda ilk bor Nursulton Nazarboyevning nomzodi qo'yilmagan prezident saylovi bo'lib o'tmoqda. Rossiyadagi Meduza nashri jurnalisti Ivan Galunov uy qamog'iga hukm qilindi. Ozodlik eshitirishlarini YouTube'da ham tinglash mumkin. Kundalik eshitirishlarimizni Lotinda Ozodlik radiosi deb qidiring. Eslab qoling, bizni YouTube'da eshitsangiz vaqtingizni tejaysiz. Kundalik lavhalar alohida joylashtirib boriladi. youtube.com Ozodlik radiosi. Ozodlik radiosi. Hodisa.
O'rta Chirchiqda hayit kuni 8 yashar qizchani o'g'irlab ketmoqchi bo'lgan erkak ushlandi. Xabar tafsiloti bilan men Sirojiddin Islom. 5-iyun kuni Toshkent viloyati O'rta Chirchiq tumanida mahalliy aholi pedofil deya gumon qilgan o'rta yashar erkak Toshloq mahallasida yashovchi 8 yashar qizni oldin aldab, keyin zo'rlab olib ketishga uringan paytda qo'lga olindi. Vaqtda voqea tafsilotlaridan xabardor mahalliy aholi vakillari ozodlikka ma'lum qildi. O'zbekiston Bosh prokuraturasi matbuot xizmati bu voqea tafsilotlariga oydinlik kiritdi. Ozodlikka taqdim qilingan rasmiy ma'lumotga ko'ra, O'zbekistonda hayit nishonlanayotgan 5-iyun kuni taxminan soat 14 da Navruz ko'chasida yashaydigan 8 yashar qizcha ko'chadagi yoshi 40 dan oshgan erkak "Mana senga 100 ming so'm hayitlik, yur uyimga olib boraman" deb aytib, aldab olib ketmoqchi bo'lgan. Prokuratura bayonotida bu voqea yuzasidan qizning otasi O'rta Chirchiq tumani ichki ishlar bo'limi boshlig'iga yozgan murojaatida qizcha qarshilik qilganini shu mahallada yashovchi PK ko'rib qolganini va qo'shnilar bilan birga ushbu noma'lum shaxsni ushlab olganligini O'rta Chirchiq tumani ichki ishlar bo'linmasiga holat yuzasidan xabar qilinganligini ushbu holat yuzasidan qonuniy qaror qabul qilishlikni so'ragani aytiladi. O'zini Toshloq mahallasi faoli deb tanishtirgan Abduqahor aka ozodlik bilan suhbatda yosh qizchani pul berib jinsiy zo'rlamoqchi bo'lgan kishi mahalla ahli tarafidan ushlanib, ichki ishlar bo'linmasi xodimlariga topshirilganini aytdi. Uning aytishicha, Toshloq mahalla fuqarolar yig'ini xodimlari IIB xodimlari kelgunga qadar ehtimoliy pedofilning aholi tarafidan sazoyi qilib kaltaklanmasligini ta'minlagan. Ozodlik tasarrufida Toshloq mahallasida 8 yashar qizaloqni pul berib uyiga olib ketmoqchi bo'lgan erkak kishining qo'lga olingani aks etgan video tasvir bor. Qizaloqning otasi O'rta Chirchiq tumani IIB boshlig'i nomiga ariza yozib, zo'ravon jazoga tortilishini talab qilgan. Ota o'z arizasida qizining jinsiy tajovuz urinishi nishoni bo'lganini aytgan. Bosh prokuratura matbuot xizmatiga ko'ra, hozirgi kunda mazkur holat yuzasidan O'rta Chirchiq tumani IIB huzuridagi tergov bo'limi tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Ozodlik ayni voqea yuzasidan tekshiruv harakatlari olib borayotgan tergovchi va O'rta Chirchiq tumani IIB boshlig'i bilan ham gaplashdi. IIB boshlig'ining ozodlikka aytishicha, bu hodisa yuzasidan asoslantiruvchi hujjatlar to'plangandan keyingina matbuotga xabar beriladi. O'zbekiston Jinoyat kodeksida pedofillik jinoyati aniq malakalanmagan. O'zbekiston fermerlik. Bu yil Qashqadaryo viloyatida g'alla o'rimini nazorat qilishga avvalgi yillardagi va boshqa viloyatlardagidan farqli o'laroq ichki ishlar organlarining ayol xodimlari ham jalb etildi. Tafsilotlar bilan Sarvar Usmon. Qashqadaryo viloyat ichki ishlar boshqarmasida ishlashini bildirib, ismi aytilmasligini so'ragan xodimning uzun xati qisqa mazmuni budir. O'zimizning vazifamizni bajaraylikmi yoki fermerning ishini qilaylikmi? Xat muallifining yozishicha uning ozodlikka murojaat qilishdan asosiy maqsadi g'alla o'rimidan ayollarni qaytarishdir. Shu bechora ayollar chiqmasin. O'zimiz yeplaymiz erkakmiz-ku. Ayollarimizni dalaga qo'yib qo'yish yarashmaydi. Men boshqa viloyat ichki ishlar boshqarmasi xodimlari bilan gaplashdim. Hech qaysi xotin-qiz g'allaga qo'yilmagan. Faqat Qashqadaryo ichki ishlar boshqarmasi ayollari majburan g'allaga qo'yilibdi. Deyilgan xatda ijtimoiy tarmoqlar orqali qo'shimcha muloqot davomida xat muallifi ichki ishlar boshqarmasiga tegishli idoralarda zonada ishlaydiganlar bor, GAI, pasport stol, tergov, kanselyariya va boshqalar jami bo'lib 100 ga yaqin xodima borligini, shulardan 60 ga yaqini g'alla o'rimiga jalb qilinganini yozdi. Qashqadaryo viloyat ichki ishlar boshqarmasi matbuot kotibi Ravshan Tursunov xodimlarning, jumladan xodimalarning ham g'alla o'rimiga jalb etilganini inkor etmadi. O'rimga qancha xodima jalb etilganiga doir aniq ma'lumotni qo'shimcha xabar qilishga va'da berdi. Qashqadaryo viloyat ichki ishlar boshqarmasi yana bir mulozimining 7-iyun kuni ozodlikka bildirishicha, avvalgi yillarda qo'riqlash xizmati va yong'indan saqlash xizmati ichki ishlar boshqarmasiga qaragan va bulardan biri Milliy gvardiyaga, ikkinchisi
Favqulodda vaziyatlar vazirligiga o'tdi va shuning uchun IIB shaxsiy tarkibi qisqarib, g'alla o'rimi nazoratiga ayollarni ham jalb etish zarurati tug'ildi. Qashqadaryo viloyati IIB matbuot kotibi Ravshan Tursunovning aytishicha, IIB xodimlarining g'alla o'rimidagi vazifasi jamoat tartibini saqlash hamda g'alla mahsulotining talon-taroj bo'lishining oldini olishdir. Ozodlikka kelgan xat muallifi xodimning vazifasini bunday tasvirlagan. Ertalab dalaga kombaynni tushirib, o'rimga qo'yish, keyin g'allani mashinaga yuklatib, zagat zernoga olib borib, topshirishgacha mas'ul. G'alla o'rimining ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan nazorat qilinishi Qashqadaryoda o'ylab topilgan usul emas. Butun mamlakat bo'ylab shu ahvol. Jizzaxlik g'allakor fermerlardan birining 7-iyun kuni ozodlikka aytishicha, ichki ishlar xodimi nafaqat nazoratchi, balki o'rimni uyushtiruvchi, ish yurituvchi, menejer hamdir. Masalan, mening yerim uyimdan 70 km narida. Fermer ko'p tumanimizda, 100 ga yaqin, lekin kombayn oz, 3-4 tagina. Milisa kombaynning yonida yurib, o'rdirib kelaveradi. Dalamga yetib kelganda meni izlab qo'yishni fermerdan so'raydi. Shundan keyin uchastkavoyimizga telefon qiladi. Uchastkavoy meni topadi. Men yuk mashinasi topib dalamga yetib boraman. Dedi jizzaxlik fermer. Ozodlik eshitirishlarini 24 soat davomida Ozodlik saytida, Ozodlik radiosi, TuneIn radiosi va boshqa radio ilovalarda, Aziasat 3D, Hotbird 8 sunniy yo'ldoshlarida uzluksiz tinglashingiz mumkin. Tafsilotlar uchun Ozodlik saytiga kiring, Ozodlik radiosining Facebook, Odnoklassniki, Instagram tarmoqdagi sahifalariga bog'laning. Kunning eng muhim voqealari, eksklyuziv xabar va yangiliklar Ozodlik radiosida. Ozodlikda maxsus eshittirish. Samarqand, Urganch va Namangan aeroportlarini boshqarish tendersiz asl egalari offshore'da bekingan kompaniyaga beriladi. Mikrofon oldida Zamira Shukur. Boshqarorgohi Moskvada joylashgan Novaport kompaniyasining yaqin oylarda Samarqand, Urganch va Namangan aeroportlari boshqaruvchisiga aylanishi kutilmoqda. 6-iyun kuni ozodlik suhbatlashgan Novaport rasmiysi holding va O'zbekiston hukumati o'rtasida Samarqand, Urganch va Namangan aeroportlarini modernizatsiya qilishga oid hamkorlik asoslari belgilangan kelishuvning 30-may kuni Toshkentda imzolanganini aytdi. В присутствии премьеров подписантами были председатель директоров Novaport холдинга Роман Троценко и первый заместитель министра транспорта Республики Узбекистан Ilham Mahkamov. Dastlabki kelishuvga holding rahbari Roman Trotsenko va O'zbekiston transport vazirining birinchi o'rinbosari Ilhom Mahkamov bosh vazirlar ishtirokida qo'l qo'yishdi. Lekin bu hali memorandum darajasidagi kelishuv xolos. Hozir konsalting kompaniyalari loyihaning iqtisodiy taraflarini o'rganib, xulosa beradi. Shundan keyin huquqiy majburiyat yuklatilgan yakuniy hujjat imzolanadi. Dedi Ozodlik bilan suhbatda Novaport mutasaddisi. Matbuotga gapirish vakolati yo'qligi bois ismi sharifi ochiqlanmasligini so'ragan Novaport rasmiysining aytishicha, bu hujjat imzolangandan keyin uchala aeroport boshqaruvi konsessiya kelishuvi asosida uzoq muddat Rossiya holdingi ixtiyoriga o'tadi. Ozodlik suhbatdoshi bu uzoq muddatning aynan necha yil bo'lishi haqidagi savolga hozircha aniq javob bera olmasligini aytdi. O'zbekistondagi barcha aeroportlar boshqaruvi davlatga qarashli va qarzga botgani aytib kelinayotgan O'zbekiston havo yo'llari milliy aviakompaniyasi vakolatida. Hukumat bu aeroportlarni xorij kompaniyalari boshqaruviga o'tkazish rejasini ochiqlamagan, bu aeroportlarga da'vogarlik qilishi mumkin shirkatlar uchun ochiq tender ham o'tkazmagan. O'zbekistondagi uchala aeroportning nega aynan Novaportga taklif qilinganiga oid savolga shirkat vakili O'zbekiston hukumati bilan ikki tomonlama manfaatlardan kelib chiqib shunday taklif bo'ldi deya javob qildi. Rossiya shirkati nega aynan Samarqand, Urganch va Namangan aeroportlari boshqaruvini olmoqchi? Novaport vakili bu uchala aeroportda yo'lovchilar oqimini keskin ko'paytirish potensiali borligi bois e'tibor shu uchala aeroportga qaratilganini bildirdi. Samarqand и Urganch привлекательны с точки зрения развития туристического потенциала. Наманган это
крупная точка в Ферганской долине. Біздегі мағлұматларге көрі, 2018 елді Самарқанд аэропорты 380 мін, Ургенч 330 мін, Наманген есе 165 мін yolovchiga қызмат көрсеткен. Самарқанд ва Ургеншті туризм мәркезіге айланыш потенциалы болса, Наманген вадидегі асаси хава қоналғасыге айланышы мүмкін. Шу байыз, біз тіжари мәнфаеттен келіп чығып, бу аэропортлар башқаруыны алмақчымыз. Деді Россия холдинги вакилі. Ozodlikda maxsus eshittirish. 2007-yilda ta'sis etilgan Novaport kompaniyasi aksiyalarining yarmi rossiyalik oligarx Roman Trotsenko aktivlarini boshqaradigan Aeon Corporation, qolgan yarmi esa Qozog'istondagi Meridian Capital investitsiya kompaniyasiga qarashli. Bu ikkala ta'sischi Novaport holdingiga 2005-yil Qibrisda ro'yxatga olingan TS Trans Siberia Co Limited kompaniyasi orqali egalik qiladi. Bu offshor shirkatining asl egalari esa jamoatchilikdan sir tutiladi. Rossiya va xalqaro aviatsiya biznesiga aloqador tadbirkorning ozodlikka aytishicha, Novaport Kremlga aloqador oligarxlarga tegishli holding hisoblanadi. Novaport egasi Roman Trotsenko, Rosgaznneft boshqaruv raisi Igor Sechinning o'ng qo'li, bir necha yil uning maslahatchisi bo'lib ishlagan. Sechin esa Putinning o'ng qo'li. Novaport Rossiyadagi 2-chi darajali aeroportlarni boshqaradi. Kompaniya katta qarzga botgan. Novaportning asosiy ta'sischisi Qibrisda. Asl egasini hech kim bilmaydi. Faqat Kremlga aloqadorligi taxmin qilinadi. O'zbekistondagi 3-ta aeroport tender o'tkazilmay turib, ana shu qarzdor holdingga berilyapti. Dedi xalqaro aviatsiya biznesiga aloqador tadbirkor. O'zbekiston jamoatchiligidan sir tutilayotgan bu kelishuvni sharhlagan aviatsiya mutaxassislari bu haqda matbuotga gapirish vakolati yo'qligi uchun shaxslari sir tutilishini so'radi. Ozodlik bilan suhbat davomida fuqarolik aviatsiyasi boshqaruviga aloqador mutaxassislardan biri O'zbekiston hukumatining uchala aeroportni Rossiyadagi Novaport shirkatiga berish qarorining xavotirga sabab birinchi jihati aviatsiya xavfsizligi bilan bog'liq ekanini bildirdi. Investor xayriya tashkiloti emas. U eng qisqa muddatda maksimum daromad ko'rishga intiladi. Gap xorijiy investor haqida ketayotgan esa, bu manfaat yanada kengayadi. Bunday vaziyatda asosiy maqsad kommersiya bo'ladi. Xavfsizlik ikkinchi planga o'tadi. Prioritetlarning bunday qo'yilishi xavflidir. Xalqaro aviatsiya biznesiga aloqador tadbirkor esa O'zbekistondagi 3-ta aeroport boshqaruvining egasi maxfiy shirkatga berilishi jiddiy moliyaviy iqtisodiy savollarni kun tartibiga qo'yish to'g'risida shunday dedi. Birinchidan, 3-ta aeroport boshqaruvini o'ziga olayotgan Novaport xorijdagi hub raqobatchiga aloqador bo'lishi va bu aeroportlar orqali o'zbekistonlik passajirlarni o'ziga tegishli aviakompaniya va aeroportlar orqali tashishdan manfaatdor bo'ladi. Ikkinchisi, aeroport boshqaruvini olgan kompaniya aeroport yig'imlari, qo'nish va uchish, samolyotlarga ko'rsatiladigan texnik va tijoriy xizmat, aviabenzin, bort ovqatlari Parkovka va har bir kvadrat metr uchun ijara narxini belgilash haqqiga ega bo'ladi. Samarqand, Urganch va Namangan aeroportlari boshqaruvini o'ziga olgach, Novaport yo'lovchi va aviakompaniyalarga xizmat ko'rsatish narxlarini keskin oshirishi mumkin. Oqibatda bu aeroportlar orqali uchishni istovchilar keskin kamayib ketadi. Buning ortidan holding investitsiyani qaytarish bahonasida Toshkent xalqaro aeroportini talab qilishi va olishi mumkin. O'zi Novaportning asl maqsadi Toshkentni olish degan taxminlar bor. Bu esa O'zbekistonning birlamchi havo eshigi nazorati qo'ldan ketdi degani bo'ladi. Dedi Ozodlik suhbatdoshi. Ozodlik Novaport rasmiysidan bu xavotirlarga munosabat so'radi. Suhbatdosh ularni asossiz taxminlar deb atadi va hozircha Toshkent aeroporti boshqaruvini olish holding rejasida yo'qligini bildirdi. Ozodlik suhbatlashgan mutaxassislar O'zbekiston hukumatini ham aviatsiya xavfsizligi, ham mamlakat iqtisodi uchun shubhali bo'lgan bunday kelishuvlar o'rniga mamlakat havo hududi siyosatini tubdan isloq qilishga chaqirdi. Facebook lentasida ozodlik maqolalarini nafaqat o'qishingiz, balki fikr bildirishingiz, muhokama qilishingiz, do'stlaringiz bilan o'rtoqlashishingiz mumkin. Audio suhbatlar, video lavhalar ozodlikning Facebook lentasida. Sahifamizni lotin imlosida ozodlik radiosida izlang. Ozodlik to'lqinlarida siz O'zbekiston, Markaziy Osiyo va dunyoda bo'layotgan voqealar rivojini biz bilan birga kuzatishda davom eting. Xayrli kun.